Hayo azizler, şu derecede kereyi bulup kaldı ki, biz bugün o şu hayatı üyümüzde kılışımız gerek. Aynıysa, ben özür sorayım ben. Hayatı bugün eğer biz tezlik bilen kızlarımızga, ayollarımızga joylamasak, ertek bunu tohtatamaya kalamız. Hayo pardasi ketib qolyapti. Hayo ketib qoldi azizlar. Kattalarimizni o'ylaylik, boshqalarni qo'ying. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamda qizlari bilan bo'lgan hayo muomalasi qanday bo'lgan? Rasulimiz alayhisolatu vasallamni qizlariga sovchi bo'lib kelsa, birortasi oldilariga kirib, "Ey qizim, o'tir bu yoqqa, senga falon sovchi bo'lib kelibdi, turmushga chiqasanmi?" demaganlar. Kızları bilen perde arkasında gaplaşkenler bu masalarını. Perde arkasında turgan aldılarına gelip, "Kızım, falançının oğlu pistançı seni zikir kıldı, seni eslep öttü." Diyerkenler. İçkerde turgan kızları bilerken ki, demek o savcı koygen. Onalarımız demek kılarken içkerde, eğer onge turmuşke çıkışke razı bulmasa, hala ki perdenin kolları bilen da çertip koyarkenler, vurup koyarken. Bilerken ki, Peygamberimiz Resulü'nün kızları narazı. Razı bo'lsalar sukut saqlar ekanlar. Shu bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qizim rozi ekanlar. Chunki bu masala er-xotinchilik masalasi juda ham maxfiy tutiladigan o'ta xijolatlik masala. Qizlari bilan bo'layotgan muomala odobini qarang, bu hayosimiz. Bizlarda ham hayo shunday bo'lgan xalqimiz, eskidan bizning ota-bobolarimiz hayoli xalq bo'lgan. Qiz bola otasini oldida, masalan, turmushga chiqqan qiz homilador bo'lib qolsa, bola dunyoga kelgizmaguncha otasini, akasini ko'ziga ko'rinmagan holatidan uyalib. Uyalib ko'rilmagan. Ota bilan qiz orasida qancha chiroyli madaniyat muomalasi bo'lgan. Hozirchi ota bilan qiz bitta kresloda o'tirib, oyog'ini chalishtirib dunyoda eng bema'ni narsasini televizorda ko'rib o'tirsa. Bir joyda davrada o'tirsak, shu yaxshigina ma'nali odam soatiga qaraveradi, soatiga qaraveradi, o'shlar qilaveradi. Men hayron bo'ldim oxiri. Aka bir joyga shashilayotgan bo'lsa, ruxsat beringlar dedim kichikroq davrada. Yo'q, bir narsa bor edi, ruxsat bering, men telefon qilib olay, chidamay ketyapman. Mayli. Telefon qildilarda, u yoqdan kimdir oldi. Keyin salom alaykdan keyin men bora olmaydigan bo'lib qoldim, o'tirish qizishib qoldi. Shuning uchun soat oz 5 minutdan keyin boshlanadi, ko'rib qo'yarsan, menga aytarsan, bolam dedi. Kim qo'ydi? Men aytdimki, "Hozir nima voqea bo'ldi?" desam, "To'g'risi bitta serial bo'layapti" dedi. Juda qiziq joyiga kelyapti, shu sizlar bilan bo'lib bora olmadim, hozir telefon qildim. Men aytdim, "Kimga telefon qildingiz?" "Qizimga, qizim ham juda qiziqadi-da, shuni ko'rib qo'y" dedim. En o'sha qiziqayotgan kulminatsion nuqtasi nima ekan deng? Bugungi seriyasida bitta xotinni tuqqan bolasini otasi kimligi aniqlanar ekan. Men aytayapman, akajon, hozir qizingizdan nima so'radingiz, qizingiz sizga nimani aytadi? Ota, bu haligi palonchi bilan yurar edi, u masaga uni homilador qilgani, manovi ekan degan gapni de qiz otasiga aytish uchun hayo pardasini qanchalik darajada yirtib yuborish kerak. Men aytdim, "Aka, bu qanaqa deganlar?" Jim bo'ldi-da, "Domla, mana shu ona hisobga olmayapman. Hisobga olish kerak. Otasiz. Qiz bilan otani orasida bunaqa gap, bunaqa muomala bo'lishligi umuman aqlga sig'maydigan narsa. Qiz bola otani oldida, yoshi kattalarni oldida hayo bilan, iffati bilan bo'ladi. Ko'chada kelayotganda oldinlari aksincha ayollar, men yoshligimda onam Alloh rahmat qilsin ko'chada ketayotgan bo'lsak, mahallalarda, qishloqlarda birorta erkaklar kelasib, teskari qarab turib olardilar o'tib ketguncha mana. Bu ko'pchiligimiz onamiz. Bu teskari o'tib ketgandan keyin o'tardilar. Hozir biz qochyapmiz erkaklar yo'lda. Cheyib ketmasin, noqulaylik bo'lmasin. Aksincha bu hammasini tagida o'sha biz aytayotgan hayo yotibdi-da azizlar. Ana o'shuning uchun hayoni kirgizishimiz kerak.